Assalomu alaykum. Men shu hududda 28 yildan beri istiqomat qilaman. Shu hududda shuncha yildan beri bo'lmagan ishlar olib borilyapti. Juda mana shu yil qiynaldik chiroqlarda. Mana chiroqlar o'zgartirildi, avtomatlar, transformatorlar, podvolda shitlar, avtomatlar o'zgartirildi. Juda yaxshi holatga keldi. Hozir o'chirish, chiroq yo'q bo'lishi, unaqa narsalar yo'q hozir. Bolalar maydonchalari, trotuarlar, chiroyli trotuarlarni silliq qilib chiroyli qilishyapti. Hozirda garchilik, dvorniklarimiz shunaqa chiroyli tozalab, hamma yoni chinniday qilib chiroyli qilib qo'yishyapti. Mana qariyalarimizga chiroyli o'tiradigan o'rindiqlar. Suvli sepib, mashti gaplashib o'tirishadi. Prezidentimizning tashabbusi bilan bo'layotgan ishlarga ming bora rahmat aytaman. Mana eng birinchi o'rinda chiroqlarimiz hammasi o'rniga tushdi. Suvlarimiz o'rniga tushdi. Podvollarimiz chiroyli bo'ldi hammasi. O'shanga ming bora rahmat aytaman. Shu hududda mana shuncha yil yashab, men bunaqa narsalarni ko'rmaganman. Mana endi ko'rib, shunaqa aholimiz xursand bunaqa narsalardan, o'zgarchilikdan, chiroyli joylarda yashab, o'rongohlarda anaqa mamnun o'tirib chiroyli bo'lib o'tirganingizga ming bora rahmat.